Maraz. Ey Shamusto, oyoqni yeding, futboling boshingga qolsin. Cho'loq bo'lib qoldim, maraz. Qachon bo'ldi futbol? Futbol 3 kun oldin. Maraz Qo'ng'irotlar ham oshni bermadi, osh yutqizgan. Hammaga assalomu alaykum deymiz, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari va chorvaga qiziqqan aka-ukalar. Qamashi Chemol bozoridamiz. Buzoqdan tortib buqa, ho'kiz, xullas kalom ona bola hammasini qisiriyu hammasini bir narx-navosini ko'rsatishga harakat qilamiz. Video boshidan bir dona like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar. Qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlarning hammasini ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul so'rayapmiz, tog'a? 13 so'rayapti. 13 million so'ralyapti. Bozor nima deyapti? Bozor 13 million. Ha, bozor 13. Men 15 deyapman, ular 13 deyapti. 13 so'radi. Siz 15 aytyapsiz. Bozor 13. Ana 13 so'rayapti ekan, 15 aytilyapti ekan. Necha oylik bu? 5-6 oylik bor. 5. 5 6 oy deyapti. Xo'p. Bu nechi pul ekan, tog'a, assalomu alaykum. 15 million aytilyapti. Bozor nechi qildi? Bozor ham 13 10 qilgan. 15 million aytilyapti ekan mana. Irg'ochi, tanacha. Nechi pul ekan aka? 17 million. Bozor nima dedi? 15 so'rayapti. Berilmadimi? Bu necha oylik? Endi yoshida o'tdi. Endi yoshidan o'tdimi? Ha? Mana akalar. Qanday, narxiga arziydimi yo'qmi? Yozaverasizlar. Xo'sh, do'stlar, ona bola sigirlarni so'rashda davom etamiz. Nechi pul so'ralyapti? Assalomu alaykum. 29 million. 29 million so'ralyapti. 33 deyilsa 29 so'rayapti. Ha, 29 bozor so'radi. Bozor so'radi. 33 aytyapsiz, ha? 33 aytadi. Bu nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bola. Urg'ochi. Bolasi irg'ochi. Shoxlamaydimi chiqib, tepmaydimi? Xarakteri mendan ham yuvosh. Qayerda mol aka? bu? Gagarni. Gagarin. Mana do'stlar. 33 aytilyapti, 29 bozor qilgan, berishmabdi akalarimiz. Akalar, ona bola sigirlarni ham bu yoqda narx-navolarni bir so'raymiz hozir. Nechi pul bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti hammasi. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 26 million. 26 million so'ralyapti. Ha? Nechinchi bolasi bu? Birinchi bolasi. Birinchi. Bozor nima dedi? 23 23 bermadingiz. bermadi. Gap yo'q. Mana. Mana hurmatli obunachilar, Chin bozorida 13 milliondan qaytdi deyishyapti. O'zlari nechi pul Nechi pul so'rayapti o'zingiz aka? Aka, qancha so'raluvdi? 13,5. 13,5. Mana shu tanachamizni ham bitta narxini so'radik. 17 million so'ralyapti ekan. Bozor 15 qilibdi. Yoshiga endi to'ldi deyapti. Qimmatmi, arzonmi akalar, yozaverasizlar. Balki hozir savdosi ham bo'lyapti ekan, balkim shu sotilib ham qolishi mumkin. 17 egalari aytib turibdi akalar. Chem, Qamashi Chem mol bozoridamiz. Mana shu sigirimizni ham bitta hozir narxini so'raymiz tog'amizda. Bu shokolad. Nechi pul ekan tog'a? Assalomu alaykum. Nechi pul so'rayapmiz? So'raganimi? Ha. 13 600, 13 700 so'rayapti. 13 6, 13 700 so'rayapti. Bu siz nechi pul aytib turibsiz? 18. 18 million. Bu nechi tuqqan? Nechi? Ikki marta tuqqan. Bolasi yo'q hozir. Bolasi yo'q, qisir, ikki marta tuqqan ekan. Mana. Qimmatmi, arzonmi? Kommentariyamiz bemalol ochiq, yozaveringlar. Bolali sigirni narxini so'ragan obunachilarimiz shu mana 33 aytilyapti ekan. Ikkinchi bolasi 29 bozor qilibdi, berishmabdi. Qo'shsa endi beramiz deyapti. Tepmaydigan, shoxlamaydigan bu nima ekan? Ikkinchi bolasi ekan, urg'ochi. Xo'sh, mana shu sigirimizni ham hozir bir narx-navosiga qiziqamiz. Nechi pul aytilyapti? Qanaqa bo'lyapti ekan? Egalari kim? Nechi pul ekan aka bular? 35 million aytilyapti. Bozor nechi pul qildi? Nechilar qildi? 26, 27. Nechinchi bolasi? To'rtinchi. Sutlari qancha? 6da 12 bor ekan. 6, 6da 12 bor. 12. Tepa shoxlash yo'q a? Qayerda moli? Uzun nima? Uzum a? Mana. 6dan 12 deyapti. Sutini. Mana bolachasi. Irg'ochimidi? Shoxi uzunidan so'raganlar uchun mana so'raylikchi nechi pul ekan. Bu nechi pul ekan? Tishlarini ko'ryapti akamiz. Nechi pul ekan aka? 40 million so'ralyapti ekan. Mana tishini ko'ryaptimi akamiz? Tishlari normal. Nechi tuqqan ekan bu? Nechinchi bolasi aka? To'rtinchi bolasi ekan. 40 million. Bozor qancha qildi aka? 33 million berilmayapti da. 33 million bermaydi. Mo'ljal qanday? Endi 40 dan biror narsa o'taman. Qayerda moli? To'qboylik. To'qboy. Shu buqamizni ham bitta narxini so'raymiz, qiziqamiz. Qani nechi pul aytilyapti ekan? Bu nechi pul ekan? Nechi pul ekan? 50 million. Nechi yosh bu? Endi 2ga to'ladi. Endi 2ga. Bozor qancha qildi aka? 43 million so'rayapti. 43 million berilmayapti. A? Kattaligini qaranglar. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana shuni ham bitta narxini so'raylik. Nechi pul ekan aka bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz deyapsiz 26 so'rayapti. 30 26 bozor qilibdi. Ye. 26 bozor qildimi? Ha. Siz o'zingiz 33 mi? 30 deb baho. Ha, 30 aytilyapti. Nechi yosh? Yoshi 2 yosh. 2 yosh. Qayerda moli? Chiroqchi. Shoxlar 28 bo'lsa berasiz. a? Nomeringizni berib qo'ying. 50lik 550 550 1161. 1161 nomeriga bog'lanasizlar akamizga. Mana shoxi yo'g'idan ham bir so'raylikchi. Nechi pul ekan aka bu? 24 million kami bor. Necha oylik? 2 oylik, ha? 7 oy. Ha, 7. Bozor nima dedi? Bozor 20 so'rayapti. 20 million bozor so'rayap bermayapsiz. Qayerda moli? G'uzordiki mana. Bo'ldi, bo'ldi. Mana shu sotilibdi. Bu qizchamiz. Nechi pul sotildi tog'a bu? 22. 22 millionga. 22 million sotildi shu. Nechi yosh bu? 5 oylik. 5 oylik ha? 5 oylik. Shu. Qayerga ketdi bu? G'uzor ketdi. G'uzorgami? Siz o'zi qayer moli bu? Qamay Qoraqo'tonni moli. Tamay Qaraqo'ton. Dehqonchilikmi sizniki? Dehqonchilik molimiz. Ha, yaxshi. 21 ga ketdi. Ha? 22. Ha, 22. G'uzorga ketibdi akalar. Mana shuni ham narxini bitta so'raylikchi, nechi pul aytyapti ekan? Nechi pul ekan aka bu? 28 kami bor. Bozor nima dedi? 23 gacha so'radi. Ha? Necha oylik bu? Ya yoshiga to'lgan. 15 oy. Mana akalar. Qimmatmi, arzonmi? Kommentariyada yozaverasizlar. Hasan Husanlarni qaranglar. Hasan Husanmi endi bu? Nechi pul bo'ldi aka? 21dan 42 deyapmiz, 36 so'rayapmiz. 21 dan 42 siz aytyapsiz, 36 bozor qildi. Ha? Necha oylik bular? 2 yasharga kiryapti. Ha, 2 yashar bo'ldi. Ha? Endi kiryapti ekan. Qayerda moli? Narxiga arziydimi yo'qmi akalar? Qimmatmi yoki arzonmi? Nima deysizlar Hasan Husanimiz? Laykni ayamasdan bosib qo'yaverasizlar akalar. 28 million so'rayapti ekan. Mana shu ho'kizimizni. O'zi nechi pul aytyapti? 30 million egalari aytishyapti ekan, bozorimiz 28 so'rayapti, 1,5 yosh ekan. Xo'sh, akalar, mana shuni 30 million so'ralyapti ekan. Bozorimiz 23-24 qilishibdi. 1,5 yosh dedingiz a? 1 yosh, 1 yosh. Ha, 1 yosh. Mana. Kalda bu, to'g'rimi? Kal bo'ladi, a? Shox chiqmay. Mana. Qimmatmi, arzonmi, akalar? Yozaverasizlar. 30 million aytyapti ekan, kami bor deyapti. Ha, bu videolarimizni ham YouTube'ga qo'yib yuboraveramiz akalar. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana shu tana narxini ham bu yer qiziqaylikchi, nechi pul, qanaqa vaziyat qanday. Nechi pul bo'lyapti aka bular? 14 milliondan aytilyapti. Nechi yosh, necha oylik bular? Ular hali 7 oylik ular. 7 oylik. Irg'ochimi hammasi? Og'och. Qovchin buni moli qovchin. Qovchin. Bozor nima deyapti aka? Hozir 12 dan qilyapmiz bir joyga. 12,5 dan? 12, 12. Ha, 12 dan bir joyga. Bu kichkinachani 9 qilyapti. Bu 9 million kichkinasi. Mo'ljal qanday oxiri? Bunja shu 12,5 dan bo'lsa 12,5 dan bo'lsa berasiz, ha? Nomeringizni ayting. 99 99lik 715 715 30 01. 30 01. Fermadan chiqqandan bular. Bo'ldi. Mana tana bo'yicha aloqaga ham chiqaverasizlar, firmadan chiqadi deyapti. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana shuni ham ikkalasini narxini bir so'raylikmi? Tog'a, nechi pul ekan bular? Assalomu alaykum. 13,5 deyapti. 13,5 dan. To'g'rimi? Bunisini 13 deyapti. Bu 13,5, bunisi 13. Bozor nima dedi? Bozor ikkovini 23,5. Ikkalasini 23,5. Tirikchilik bu o'ziznikimi yo dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Qayerda mollari? Rassvetniki. Rassvet, G'uzor Rassvet. Bular necha oylik? Bular bir yoshga kirgan. Bir yoshga to'lmagan, ha? Endi kiradi. Endi Endi bir yoshga kiradi. o bu boshqacha ekan-da. Izi ko'ppa yo ikkita? Ko'p. Uyda ham bor 4ta 5ta. Uyda ham 4 ta 5 ta bor ekan. Nomeringizni berib qo'ying. Ayting. 88lik 88lik 797 797 79 79 72. 72 nomeriga bog'lansanglar, uyda ham bor ekan, ko'p ekan. Izi ko'p. Aloqaga chiqasizlar, qolgan ma'lumotlar endi telefonda bo'ladi, charchamang. Xo'p, shu tanachamiz nechi pul ekan? Aka, nechi pul bu? Bomba. Ha, 12 kelishaverin. 12 million? 12 kelishaverin. 12 million Kami kami, bor. kami bor. Bunisichi? Beraman kelishaverin. Bering bu. Bak bak. Qancha? beraman. Yo'q, yo'q. 9,5 so'ralyapti. 9,5 beraman, bering aka. Qaysi? Shu qora aka. Bering bu. Islom aka keling. Bang, bang bar aka 9,5. Bo'lmaydi. 12 million. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'lmaydi. Bering 12 bo'lsa uni bering. Bang Bo'lmaydi. bu, bang 9,5 beraman. Bang. Yo'q, yo'q, bo'lmaydi. 96 bo'ladimi 96? Bo'lmaydi ularga. Tana. Yo'q. Bering keng bu. Bor, Keng, bor. keng. Keling bu. Barakami? Barakami? Baraka bera Bang olasizmi? bu. Qaysiga? Yo'q. Shivitga 200 ga 12 million so'm. Qoraga berasizmi? 200 ming siyla olasizmi? 200 o'tmaysizmi? Ey, Usta, bering. Aka mol sotolmaysizmi siz? Soting aka. Bu qattiq bo'ladi, qattiq bo'ladi bu. Qattiqlik qildi. Qattiq qildi, to'g'rimi aka? Berib berish kerak molni. Ey aka, bozor tugab, tugab, bozor tugab. Bozor. Shu mol sotmaysiz aka. Do'stlar, Xolasidan so'raganlar uchun nechi pul so'rayapmiz aka buni? 11 million 8 so'rayapti. Qancha? 11 million 8 11 million 8 bozor qilyapti. Bozor qilyapti. O'zi nechi pul aytyapsiz? 12 bo'lsa olsin deyapmiz. 12 million bo'lsa olsin, ha? Qayerda moli? Kalilni moli. Dehqonchilikmi? Dehqonchilar ekan. Nomerni berib qo'ying. 88lik 952 73 73. Uyda bormi, yo'qmi yana? Shul bitta hozir. Bitta, ha? Bo'ldi. Hop, buzoqchalarni ko'rsataylikchi. Nechi pul ekan bu mayda buzoqchalar? Bu nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. Bu 8,5, bu 7, 8. Bu 8. Bu ham 8. Bu 9 million. Bu 8. Necha oylik bular? Oho, qimmatidan bo'lib ketdi-ku. Xo'p, yana tanani narxini so'rashda davom etaveramiz akalar. Ayamasdan layklarni bosaverasizlar, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Necha pul so'rayapmiz aka bularni? 11dan deyapmiz aka, 22. 11 milliondan so'ralyapti. 20. Yo'q, o'zim aytishim. Ha. 22 deyapman. Bozor 20 so'rayapti. Ha, bozor 20 ikkalasini. Ha, bir joyga 20 qilyapti. Bir joyga 20 qilibdi. Bermabdi. Mo'ljal oxiri. Mo'ljalni ayting, mo'ljalni. Oxiri 20 yarim bo'lsa sotaman. 500 qo'shsa ustiga. 500 20. Akalar ham 20 million so'rayapti. 20 birdan bermabsizda 500 ga. Ya, 20 ga so'rash ko'pda aka. Qo'shsa beraman ustiga. 20 ga bemalol sotib yuboraman deysizda. Bo'ldi mana. 20 million 500 beraman deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90lik 667 72 34. Aka, izi ko'p. Izi ko'p, ha? Izi ko'p. Qayerda manzil? G'uzor Rassuyetdan. G'uzor Rassvet izi ko'p ekan. Bemalol bog'lanaverasizlar. Izi juda ham ko'p deyapti. Nechi pul bo'ldi tog'a? 13 million 500 mana. Ha, 13 million 500 dan qaytibdi. Ye, mana. Mayda buzoqchalarni narxini ham bozorda bir so'raymiz. Bular nimaga buncha qimmat? 7 million so'rayapti mana shuni. 7 million. Akalar? Ha, qarziydimi, yo'qmi? Nechi oylik? 2 oylik. Bozor qancha so'radi aka? 5 so'rayapti. 5 million 200 so'rayapti. 5 million 205 so'rayapti ekan. 7 million dedingizmi? Ha. Qanchaga berasiz oxiri? 6 bo'lsa beramiz. 6 lar bo'lsa berasiz. Mana. 7 million so'ralyapti ekan do'stlar. Chim mol bozorida. 6 bo'lsa beraman deyapti. 5 million 200 bozor boya qilib ketdi akalar. Qimmatmi? Arzonmi? Kommentariyada yozinglar. Millionga olishibdi. Necha yosh ekan aka bu? Bu 1,5 yashar. 1,5 yashar. 20 millionga. Chorva City. Qanchadan qaytdi? 45 dan? 45 milliondan qaytdi mana akalar. Mana sigirimizni olishibdi. 25 millionmi? 25 millionga. 3 marta tuqqan deyishibdi egalari. 3 marta tuqqanga o'xshaydimi yoki yo'q? Meni ko'zimga qaraday ko'rindi akalar. Nima deb o'ylaysizlar? 25 millionga arziydimi yo'qmi? Mana bolasini ham hozir ko'rsatib qo'yamiz. Irg'ochimi? Ho'kizchami? Gap yo'q.